5 mart kuni Alisher Navoiy nomidagi kinosaroyda rejissyor Nozim Abbosovning Said bilan Saida filmi premyerasi bo'lib o'tdi. Filmda O'zbekiston qahramoni adib Said Ahmad va Saida Zunnunovaning hayotidan hikoya qilinadi. Premyeradan oldinroq rejissyor Nozim Abbosov bosh rollar ijrochilari Erkin Bozorov, Shahlo Temirova va Zulxumor Mo'minova film to'g'risida fikrlar bilan bo'lishdilar. Savollar bilan bizlaqamiz endi. İlk savolimiz shundan iboratki, Said bilan Saida filmini ishlash jarayoni, tasvirga olish jarayoni, bundan tashqari ssenariy yozish jarayonlari qanday kechdi? Bu to'g'rida ma'lumot bersangiz. Bu filmni o'zi 10 yil ilgari olishimiz kerak edi. Ssenariy 10 yil ilgari yozilgan edi. Said Ahmad akaning qizlari Nodira va Husan Hajayeva oldimizga kelib bir ssenariyni olib keldi. Keyin o'zbek kinodan bizga rahbarlik chiqib, shu ssenariyni bir kino qilib beringlar. Said Ahmad hurmatiga bir film olish kerak deb. Biz rahmatli dadam bilan Shuhrat Abbosov bilan Nodira va Husan Hajayeva bilan birgalikda 3 kishi bo'lib 3 oy yozganmiz shu ssenariy. Har kuni yig'ilib, o'ylab chiqib, eslab, arxivlarga qarab, harbiy voyenniy dokumentlarni hammasini rashifrovkasini qilib yozgan edik shu ssenariy. Lekin negadir o'sha payt o'tmadi. Tepada jim bo'lib qolishdi, o'tmadi shu ssenariy. Endi o'tgan yili Shuhrat Rizayev o'zbek kinodan bizni chaqirib, shu filmni endi qo'lingizga olinglar, tushiringlar. Proizvodstvo edi. Shunaqa prikaz berishdi bizga. Endi dadamla juda ham kasal edi. Shuning uchun meni boshimga qolib ketdi shu film. Shuni dadamla ham o'tib ketdi, rahmatli. Mandan so'z oldilar dadam. Shu filmni oxirigacha boramiz. Chunki dadam Said Ahmad, Said opa bilan juda yaqin do'st edi. Men ham kichkina bola bo'lib, 14-15 yashar bola bo'lib, Said Ahmad akamni rahmatli akamizni uylariga borib oshlarini ko'rganmiz. Menga yaxshi ko'rardi. Shuning uchun qanaqadir bizning ham hurmatimiz bor edi bu kishiga. Bu haqiqiy qahramon, o'zbek qahramon Saida. Endi film o'zi juda ham masshtabli, juda ham og'ir, juda ham katta bo'ldi. O'zi Saida Ahmad akaning ham hayoti o'zi juda ham katta edi. Saida pani ham shu voqeasini oldik. Shu voqea Saida Ahmad tuhmat bo'yicha buni qamalib Saida opa uni 5 yil kutganlar. Bu qahramonlik o'sha payt o'sha zamonda Stalin repressiyalar zamonida juda ham og'ir dahshatli sinovlardan o'tib shu sevgisini, shu sadoqatini saqlab, oilasini saqlab keyin hamma qiyinchiliklarni o'tib odamlarga hali Said Ahmad shuncha buyuq-buyuq asarlarni o'zbek xalqimizga berdilar. Shu bilan biz endi katta kastingni o'tkazdik. Juda ham ko'p aktyorlarni sinab ko'rdik. Lekin negadir shu Erkin Bozorov shu Said Ahmadga negadir o'xshab qoldi. Konstitutsiyasi. Said Ahmad juda ham suyuqli bir qanaqadir nima deydi, xudashav yodamanda o'zi. Juda ham pishiq edi, juda ham o'tkir edi qanaqadir. Shu Erkinni ruhiyati qanaqadir o'xshaydi shu Said Ahmadga. Juda ham o'zi iste'dodli, talantli odamlar bular, aktyorlar. Hamma solishtiradi, o'xshaydimi, o'xshamaydimi Said Ahmadga yo Said opaga.
Barbar bu gapni bo'ladi. Endi Shahlo Temirova o'zi juda ham kuchli aktrisa. Yosh bo'lsa ham juda ham kuchli. Bizi rahmatli dadam bilan Dilor Dilor Dilbahor degan kinoni olganmidik. O'shanda bosh rolga shu qizni tanlovdik. O'sha tush shunaqa kuchli, shunaqa qanaqadir juda ham kuchli uchun o'zbek qizi obrazini qilib berdi bizga. Stratvardada hamma yuragimizga tegdi. Qanaqadir ishonch shu qizga tug'ildi bizga. Mana navbatdagi savolimiz o'zbek filmda, hozir o'zbek san'atida ko'proq biografik filmlar, undan tashqari tarixchi shaxslar to'g'risida filmlar sekin-asta ko'paymoqda. Said bilan Saida filmi xuddi undan tashqari ham turli bizda tariximizda boshqa shaxslar ham bo'lgan. Ya'ni Hamid Olimjon va Zulfiya, undan tashqari Oybek va Zarifa, Said Nosirova kabi shaxslar. Masalan, shundan kelib chiqib, ajdodlarimiz to'g'risida tarixiy shaxslar to'g'risida yana keyinchalik filmlar olish niyatingiz bormi? Yo'q. Bu juda ham o'zi shu film juda ham og'ir bo'lib yotdi meni bo'ynimga. Butun qanaqadir qon bilan berildi bu film. Chunki buyuk insonlik edi. Bunaqa filmlarni ketma-ket olish bu har kimni qo'lidan kelmaydi. Bu juda ham og'ir. Shuning uchun boshqa rejissyorlarga omad. Shu biz ochvardik shu yo'lni, ya'ni ketimizda endi yaxshi-yaxshi kinolarni olishsin. So'nggi savolimiz, siz o'zingiz masalan Said bilan Saida filmidan nimalar kutmoqdasiz? Yoshlar tarbiyasida O'zbekiston jamiyatida qandaydir o'zini rezonansini bera oladi deb o'ylaysiz? Bu endi festivalni film emas. Bu filmni biz xalq qilganmiz. Chunki bu film ham yoshlarni ham tarbiya qilsa bo'ladi. Chunki hozir yoshlar bilimi yo'q, bilmaydi bular. Qanaqa odamlar bo'lgan. Negadir o'rta asr qahramonlarimizni biladi. Mana bunaqa yaqinda o'tib ketgan insonlarning hayotini bilmaydi bular. Shuning uchun bular ham katta shu ularni mardligini, ularni mana bu sinovlardan o'tganligini, qanaqa o'zini saqlab qoldi, sotqin bo'lmadi bular. Oilasini saqlab qoldi, sevgisini saqlab qoldi. Bu ham katta premyerda bu. Katta ibrat albatta. Shuning uchun bu yoshlarga ham atalgan. Ham oilaviy ham ko'rsa bo'ladi. Ishqilib shu tomoshabinni yuragiga qanaqadir issiq aziz bo'lib yotsa filmimiz biz xursand bo'lamiz. Ilk savolimiz Said bilan Saida filmida siz asosiy rollardan biri Saida Zunnunova rolini ijro etgansiz. Bu rolni ijro etishdan oldin qandaydir manbalarni, ssenariyni o'rganib chiqish albatta bo'ladi. Tasvirga olish jarayonida qatnashish, umuman rolga kirishish, obrazga kirishish qanday kechdi? To'g'risini aytsam, bir insonni shaxsni yaratish sal mas'uliyat yuklaydi. Shuning uchun ham ko'proq izlanishga, bu rolga qattiqroq kirishishga harakat qildik va tomoshabinni oldida uyalib qolmaslikka harakat qildik desa ham bo'ladi. Chunki yashab o'tgan insonlarni obrazini yaratish yoki ularni rolini o'ynash yoki ularni hayotini bosib o'tgan qadamlarini bosib o'tish bu juda katta mas'uliyat deb o'ylayman. Yana bir savol, mana Said Ahmad va Saida Zunnunovaning hayotlari umuman yoshlarimizga hammaga o'rnak bo'ladi o'zining sadoqati, mehr, muhabbati bilan. Siz o'zingiz adiblarimizni kitoblarini, asarlarini o'qidingizmi? Albatta, chunki bu insonlarni kitoblarini o'qimasdan iloj yo'q. Chunki biz buni yoshligimizdan o'qiganmiz desa ham bo'ladi. Bu insonni spektakllarini ko'rganmiz, bu insonni yozgan asarlaridan qo'yilgan kinolarni ko'rganmiz. Juda ham nima desam ekan, serqirra ijodkor bo'lishgan. Ularni o'qimasdan, o'rganmasdan iloji yo'q. Bu filmdan siz o'zingiz nima kutmoqchisiz?
To'g'risini aytsam, har bir filmdan omad kutaman. Yana ham yaxshiroq qanaqadir olqishlar kutaman. Bu filmda ham xuddi shunaqa ulkan omad kutmoqdaman. Bizning qarshimizda hozir bosh rol ijrochisi, ya'ni Said va Saida filmidagi bosh rol ijrochisi, ya'ni Said Ahmad rolini gavdalantirgan aktyor Erkin Bozorov turibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga ilk savolimiz shundan iboratki, bu rolni, ya'ni bu Said Ahmad obrazini yaratish sizga murakkablik tug'dirmadimi? Murakkablik tug'diradi albatta. Badiy to'qima xarakterini bir badiy to'qima bo'lgan insonni rolni ijro etishdan ko'ra muayyan bir shaxsni, ayniqsa Said Ahmadga o'xshagan bir murakkab, tom ma'noda murakkab insonni va uni hayot yo'lini, uni ijodkorligi, har xil insoniy xislatlari, salohiyatlari bilan birga bunaqa shaxsni prototipini yaratish juda ham mushkul. Buni bilasiz, jahon kinosida ham ko'rgansiz qanchalik mushkulligini. Sizning shaxsiy, masalan, aktyorlik tajribangiz nimalardan iborat va bu filmga qadar siz qaysi kartinalarda rol ijro etgansiz? Asosiy aktyorlik faoliyatim Mudofaa vazirligi qoshidagi Turon teatr studiyasida hozir aktyorman. Ungacha Shuhrat Abbosovni Dilor Dilor Dilvor filmida epizodik rol o'ynaganman. Undan keyin ustozimiz rahmatli Shuhrat Abbosovni yana Mahalla hududiga filmlarini bu xususiy tijorat asosida olingan film edi. O'sha filmda bosh rolni o'ynaganman. Said Ahmad meni baribir birinchi va eng mas'uliyatli katta rollardan biri. Yuqorida to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, biografik asarlarda tirik tarix bo'lgan insonlarning hayotini gavdalantirishda baribir murakkablik bilan kechadi jarayon. Filmni tasvirga olish jarayoni sizga qanday taassurot qoldirdi va tasvirga olish jarayoni to'g'risida fikrlaringiz? Filmni tasvirga olish jarayoni albatta jamoani bir-birini tushunishi bilan, bir kishi bilan ham bog'liq va ularni naqadar bir-birini tushunishiga bog'lanib jarayon kechadi. Film jamoasi rejissorimiz Nozim Abbosov boshchiligida bir-birini tushungan yoshlar juda ham ko'p bu jamoada. Grimyordan tortib postanovkachi rassomlar, kostyumlar bo'yicha rassomlar hammasi yoshlardan iborat, chaqqon, tajribali usta texniklarimiz, suroqchilarimiz va rejissorni hamda operatorni, postanovkachi operator Dilmurod Turuboyev ularni ko'rsatmalariga quloq tutib juda ajoyib o'tdi, har xil taassurotlarga boy bo'ldi. O'zbekiston qahramoni, buyuk adib Said Ahmadni hayoti, uni yozgan asarlari jimjitlikdan tortib to ufqqa qadar barcha-barchasi hayotda o'rnak beradigan asarlar. Albatta. Sizga shu o'rindan kelib chiqib savol, o'zingiz Said Ahmad asarlarini o'qib chiqdingizmi? Bundan tashqari o'zbek adabiyotining yorqin namoyandalaridan kimlarning asarlarini o'qidingiz? Ha. Adabiyot san'atda, san'atga muhabbat to'g'risida adabiyotda paydo bo'lgan menda. Assalomu alaykum. Uzr. Said Ahmadni jimjitlik sanab o'tgan hozir o'sha 45 kun uf bosag'asida, keyin Hijron kunlarida romanlardan iborat o'sha uf trilogiyasi mening yaxshi asarlarimdan, yaxshi ko'rganlarimdan biri. Undan keyin Said Ahmadni topganlarim, yo'qotganlarim, o'zi G'afur G'ulom, boshqa yozuvchilar o'zining hayotiga bog'liq o'sha asari va Ajal darvozasi va uni satirik hikoyalari, xarakter ko'rinadi hikoyalarda. Ularda o'qib chiqqanman, yana qayta o'qib chiqdim. Yozuvchilardan, jahon adabiyotidan, masalan, Jack London yoki rus adabiyotidan Dostoyevskiylar. Men sanasi juda ko'p. Adabiyot yaxshi. Assalomu alaykum aziz e'tiborlar, hurmatli kino ijodkorlar. Filmda ishtasa qilmayapman ochig'i. O'sha kishilarni ko'raymiz. Chunki muhimi rejissorimiz Nozim Abbos aytganday biz xalq uchun kino qildik. Xalqni ko'nglidan joy olish uchun bir Said Ahmadni, bir ikki shu yozuvchini hayot yo'llarini namuna bo'lsin deb yoshlarga ibrat sifatida taqdim qilishdi. Men ham shu jarayonda ishtirok etganimdan xursandman, faqat muhimi xalqqa kino yoqsa bo'lgani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga ilk savolimiz shundan iboratki, Said bilan Saida filmida siz qanday rol ijro etdingiz va bu rolga kirishish jarayoni qanday kechdi? Bu filmda Said Ahmadni onasi Zulfiya aya rolini ijro etganman. Kirishish oson bo'lgani yo'q, chunki aytishim kerakki, bu hayotimdagi eng birinchi katta yoshdagi ayolni rolini ijro etdim. Shuning uchun bu shu ma'noda bir debyut bo'ldi. O'shaning uchun kirishib olishim ozgina balki qiyinroq kechgandir, lekin harakat qildim bor kuchim bilan. Bu men uchun bitta bu yangi bir tajriba bo'ldi. Mana yuqorida o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, ona sifatida katta yoshli ayol rolini ijro etishda ilk tajribangiz bo'ldi. Ona obrazini yaratish
qanday kechdi taassurotlar? Onalarni ko'p marta o'ynaganman, lekin mana shunaqa katta yoshda bir 70-70 dan oshgan yoshdagi ayol hali o'ynamagandim, lekin hozir bir intervyuda aytganimdek, men uchun ona bu ona. 30 yosh bo'ladimi, 25 yosh bo'ladimi, 75 yosh bo'ladimi, bu baribir ona. U o'zgarmaydi baribir hech qachon. Baribir o'sha xudo bergan xususiyatlari hammasi onada shakllangan bo'ladi o'sha yoshligidan. Zulfiya aya kelsak, bu juda ham qiyin rol, bu juda ham qiyin bir taqdir, juda murakkab taqdir yo'lini yashab o'tgan ayolning roli. Lekin men hamma rollarim rostini aytsam, ana shunaqa qiyin taqdirli rollar bo'lgani uchun yana o'sha yondashgan tarafim shunaqa bo'ldiki, ko'proq ular haqida ma'lumot yig'ishga, ko'proq ular haqida nimalarnidir bilmagan narsalarni bilib olishga harakat qildim va shu bilan birga o'zimni qanaqadir tajribamdan kelib chiqqan holda ham, aktrisa sifatida ham, ayol sifatida ham, ona sifatida ham anshularni hammasini ishlatishga harakat qildim. O'zbek filmida hozir tarixiy shaxslar, biografik filmlar ko'payib ketyapti. Bunga sizning munosabatingiz va kelajakda sizni yana shunday rollarga taklif etishsa qabul qilarmidingiz? Albatta, chunki bir umr orzu qilganman tarixiy filmlarda ijro etishga rollarni, tarixiy qanaqadir o'zimizni tariximizda yashab o'tgan ayollarning rollarini ijro etishdi. Bu juda ham qiziq. Bu aktyor uchun aytish mumkinki, bir quduq qazaverasiz, qazaverasiz, qazib tegi yo'q, oxirini topolmaydigan bir manba. Shuning uchun har doim orzu qilganman. Mana hozir Ibrat filmida xudo xolisa yana ona rolini ijro etaman. Ko'ramiz, ko'ramiz. Harakat qilaman bor kuchim bilan. So'nggi yillarda o'zbek kino ijodkorlari tomonidan tarixiy shaxslar hayoti to'g'risida turli janrlardagi filmlar suratga olinmoqda. Tom ma'noda mazmunli ssenariyga ega filmlar namoyishiga ham sekin-asta tomoshabinlarning katta qismi qaytmoqda. Said va Saida filmi premyerasi vaqtida kinosaroyning katta zalida deyarli bo'sh o'rin qolmadi. Kinoasarlarda saviya oshib borgani sari, afsuski, tomoshabinlardagi madaniyat darajasi pasayib borayotgandek. Kinofilm namoyish qilinayotgan vaqtda telefonlar chiroqlarini yoqib joy qidirish, baland ovozda qo'ng'iroqlar kelishi, qolaversa, yemaklarning o'rindiqlar orasida sochilib yotishi kabi holatlar dilni xira qiladi. Jamiyatning rivojlanishi o'zimizdan, madaniyat va tarbiyamizdan boshlanadi. O'ylaymizki, Said bilan Saida kabi filmlar soni yildan-yil ko'payadi. O'zbek tomoshabinining adabiyot, madaniyat va san'atga nisbatan munosabati va didini ijobiy tomonga o'zgartiradi.